Bolalar adabiyoti. Piyozvoy nega xomush? Oshxonada savlat to'kib turgan javon ichida yotaverib zerikkan sabzavotlar o'zaro gurungga kirishibdi. Suhbatni bir tomoni oftob ko'rmay sarg'ayib pishgan pomidor boshlabdi. Shakl jihatdan kamina ham meva ham sabzavotga o'taveraman. Ayniqsa shu xonadonning chaqqon qizi Munisa meni juda ham yaxshi ko'radi, debdi va qo'shib qo'yibdi. Goh oltin olma, goh pomidorim, hammasi dorim deb erkalaydi. Shifobaxshligim bois men odamlarga juda kerakman. Qo'ying pomidorxon, ko'p ham maqtanmang. Baribir kaminayu kamtarin kartoshka bekka hech bir sabzavot foydalikda teng kela olmaydi. Menchi istasa yog'da qovuradi, istasa suvda qaynatadi. Agar xohlasa qo'rga ko'mib pishirishlari mumkin. Har qanday holatda ham totli bo'lib pishaman. Aytmoqchi, men C vitaminining koniman. Shu payt sholg'onvoy yanoqlarini qizartirib gapga chog'lanibdi. Kartoshka bek maqtanishda pomidorxondan qolishmaysiz. Har holda siz aytgan mo'jizalar bizning ham qo'limizdan keladi. Maqtanadigan odatim yo'g'u, biroq oshxona bekasi o'g'li Sanjarbek shamollaganda dori bermaydi. Sholg'omni qasqonda dimlab yediradi. Ertasi kuni qarabsizki, Sanjarbek otday. Xullas, bahslashmay qo'yaveringlar, chunki foydalilar foydalisi menman. Voy voy sholg'om voy. Maslahatim sal o'pkangizni bosib oling. Mening oshxonadagi o'rnim beqiyos, deb gap boshlabdi sabzivoy. Bilib qo'yinglar, taomlar shohi, palovxon to'raga maza beradigan menman. Ha, aytgandek, men ham dori-darmonlarga boy sabzavotman. Sabzavotlar bir-birlariga gal bermay o'zlarini maqtashaveribdi. Ammo to'niga o'ralib olgan piyoz miq etmabdi. Shunda kartoshka bek, piyoz voy, sen nimaga jimsan? Deb so'rabdi. Piyoz esa, Munisa doim ukasi Sanjarga, sen o'zingni maqtama, seni birov maqtasin deydi. Men esa, hali gapini aytib ulgurmagan bechora piyoz voyni suhbatdoshlari to'rt tomondan baqirib o'takasini yoribdi. Nima-nima? Seningcha biz maqtanchog'u, sen kamtar va maqtanishga emas, maqtashga arzuguliksan, shundaymi? Debdi pomidorxon sizilibgina. Jahldan uning oftob ko'rmay sarg'aygan yanog'i ham qizarib ketibdi. Yo'q, aslo, do'stlarim. Aksincha, men o'zimni na maqtanishga, na maqtashga arzishimni aytmoqchi edim. Siz meni noto'g'ri tushundingiz, kechiringlar. Axir oshxona bekasi ham meni yig'lab-yig'lab to'g'raydi. Xullas, men tufayli xafa bo'lishadi, yig'lashadi, xijolat bo'libdi piyoz. Shu payt oshxonaga dastyor qiz Munisa kirib, javonni ochibdi. Kerakli sabzavotlardan idishga solibdi. Munisa kechki ovqatga sho'rva pishiribdi. Munisaning dadasi sho'rvani ishtaha bilan ichayotib, juda mazali chiqibdi. Rostdan ham o'zing pishirdingmi? Buning siri nimada ekan, qizim? Debdi. Darmondorlarga boy bo'lgan piyozda dadajon maktabda pazandachilik mahoratidan mashg'ulot bo'ldi. Ustozimizning aytishicha, taomning shirin chiqishida piyozning o'rni beqiyos ekan. Shuning uchun oshpazlarning erkasi ekan. U shamollaganda va burun bitganda qo'llanilsa, kasallik tum taraqay qochar ekan. Yig'lab-yig'lab to'g'rash esa ko'z uchun ayniqsa foydali ekan. Barra piyoz ham odamlar sog'lig'iga foyda berar ekan. Voy mening dono qizim ey, barakalla. Bundan keyin ovqatga ham, achchiq chuchukka ham ko'proq piyoz sol. Ham mazali, ham foydali bo'ladi. Xo'p bo'ladi dadajon. Piyozvoy haqdagi maqtovlarni eshitib, kosadagi boshqa sabzavotlar uyalib qolishibdi.